assalomu alaykum hurmatli uh, aziz mani eshitayotgan suhbatdoshim uh, bugun qalb uh, og'rig'i ko'ngil qolishi haqida bir psixologik dars o'tib bermoqchiman umuman olganda insonni har bir harakati uni ehtiyojlarini qondiradi deb aytganman insonni o'rganayotganingizda uni bunday qilig'idan bunday harakatidan bunday talabidan bunday qaroridan qanaqa ehtiyoji qondirilyapti degan savol berishingiz va inson xafa bo'lganda uni qanaqa ehtiyojlari qondiriladi degan savolga bugun javob beramiz ya'ni qalb og'rig'ini bir mexanizmi ya'ni o'zini himoya qilish mexanizmi bu xafa bo'lish xafa bo'lish bu agressiya tushunyapsizmi agressiya agressiya degani nima degani sizga urush ochish degani faqatgina passiv agressiya ya'ni xafa bo'lgan odam ichiga yutadi qulog'ini soladi gapirmaydi go'yoki sizdan xafa bo'ladi g'azabni ichga yutilishi agar kimdandir siz nimanidir kutyapsiz o'shani ololmayapsiz u inson bu joyda nimaga g'azabga tushmaydi ber man sandan shuni xohladimku farzandimbisan yaxshi gapir man aytganday bo'l kelinimdisan mana bunday bo'l o'g'limian a a a man shuni xohladim b nimaga jazavaga tushmayapsiz nimaga g'azabga bormayapsiz o'rniga xafa bo'lib o'tiribsiz mana shu xafa bo'lish passiv agressiya ya'ni munosabatni shu joyida saqlab qolyapsizki uni oson ustun bo'lish darajasiga olib bormayapsiz insonni yo'qki xafa bo'lmag xafa bo'lmagan inson yo'q ha xafa bo'lib xafa bo'lmaslikni o'rgangan insonlar bor endi kimdir butun umr xafa bo'ladi kimdir esa mm, epizodicheskiy ya'ni vaqti vaqti bilan xafa bo'lib o'zini yana o'nglab olaveradi umuman olganda xafa bo'lish bu qandaydir bir o'yin o'ynash bilan barobr siz faqatgina auditoriyangizga o'yin o'ynab berasiz ya'ni auditoriyangiz kim bu oilami turmush o'rtoqmi kim bo'lishidan qat'iy nazar u bilan shu manipulatsiya xafa bo'lish manipulyatsiyasi o'yinini o'ynaysiz endi xafa bo'lishni ham qarangki bosqichlari bor ekan birinchi kutish bosqichi kutish bosqichida inson boshqa bir insonga qaraydida shu insondan manga nima kerak u o'g'il sifatida u qanaqa o'g'il bo'lishi kerak kelin sifatida u qanaqa kelin bo'lishi kerak ha manga o'rtoq bo'lmoqchimin o'rtoq sifatida umuman qanaqa o'rtoqlik qilish kerak manga turmush o'rtoq sifatida qanaqa bo'lishi kerak ota ona sifatida qanaqa bo'lishi kerak degan juda ko'p kutishlarni oldiga qo'yadi inson mana shu etapni xafa bo'lishni kutish etapi deymiz undan keyingi etap nima deydi qarshi turish etapi ya'ni siz ololmayapsiz kerak narsani va bir kun emas bir kun tushundingizki yo'q ololmaysiz bolangiz aytgandaqa vazmin emas keliniz aytgandaqa sizni tushunmaydi turmush o'rtog'igiz umuman sizni eshitishni xohlamaydi qaynonangiz bo'lsa sizni har doim yaxshilik qilganingizni ham inobatga olmaydi mana shu paytda kutganlaringizni o'rniga boshqa narsalar kelganda endi to'xtanglar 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 man bu narsani xohlamagandim degan holat keladi lekin siz ochiqchasiga aytmaysiz nimaga siz xafa bo'layotganingizni va men sizdan xafa bo'lyapman degan gapni aytmaysiz man shu faqatgina passiv agressiya qolog'ingizni yuvib olasiz unaqa emas bunaqa bo'lishi kerak emas nega unaqa deysiz o'zingizga o'zingiz ikkinchi etapdan keyin uchinchi etap keladi bu chidash nimaga sabr demayapman sabr bu yaxshilikka bog'langan holat chidash esa yomonlikka bog'langan holat ya'ni yomon lekin men o'shani mardonavor qattiqlikka og'irlikka qarshi turib beryapman degan chidash edi undan keyin bir kun emas bir kun to'yib ketish eta shu bitta narsa sizni chidashingizni bog'larini yechib yuboradi shu paytda birdaniga g'azab ketib qolish hech qachon aytmagan gapingizni aytish urishib yvorish holati paydo bo'ladi undan keyin qo'rqish endi aytib bo'ldingiz aytib bo'lganingizdan keyin qanaqa javob kelar ekan sizni munosabatingiz endi nima nimaga duchor bo'lar ekan degan qo'rquv bosqichi keladi bundan keyin qo'rqish qanaqa qilib bo'lsa ham tugaydi haqiqatdan sizni jahlingizga e, so'rovlaringizga kutishlaringizga talablaringizga e, qarshi tarafdan e, xabar keladi so'raver yo'q deydi bilganingni qil yoki unaqa emas man sani unaqa emas man sani aytganlaringni qilyapmanku degan o'zini oqlashlar keladi va shu joyda inson ayb yo qarshi tarafda ayblaydiyu o'zi va oxirida bu xafa bo'lishni oxiri uzoq davom etadi yillar davom va kechirish kelishish bilan yoki talabigizga yetish bilan masalan ayol kishi o'ylaydiki ki, har doim uni eri uni nima deydi ista xohishini oldindan bilishi kerak unaqa emas inson boshqa insonni ista xohishini oldindan bil olmaydi siz aytmasangiz u sizni siz istagancha olmaydi shunda ayol kishi u o'zi bilishi kerak edi nahotki bilmaydi nahotki men aytishim kerak nahotki mani xo'rlaydi degan holatlar bo'ladi va shunga chidab yuradi o'ziga to'siq qo'yadi yo' buni aytmayman kutishlarimni bu xafaliklarimni aytmayman xafa bo'lishga arzimaydi yoki o'zim aybdorman deydi va chidab yuradi va bir kunemas bir kuni oddiy narsadan inson to'yib ketadi va ichidagi bor budini g'azabini jahlini kutayotgan gapini hammasini yoki erkak kishi ham ayoliga shunaqa qilishi mumkin shundan keyin qandaydir bir ichki tinchlanish qo'rquv bilan tinchlanish birga nima bunday qildim bunaqa qilmasam bo'lmas bu edimi to'g'ri qildimmi yo'qmi degan umuman olganda de, e, mani eshitayotgan har bir inson o'zidan o'zgalardan xafa bo'lib ko'rgan va xafa bo'lish nimaligini hozirgacha e, his qilayotgan odamlar ham nima qilamiz keling bitta qog'oz olingda o'sha sizni emotsional urishishigizni yozib chiqing ya'ni urish ham mm, avval emotsional ya'ni hissiyot urushidan boshlandi qanaqa hissiyot urushlarini boshqa insonga nisbatan nizolashib urishib o'tiribsiz mana bu narsa kerak xafa bo'lyapman bermayapti aytganimi qilmayapti men shunaqa yashashim kerak qanaqa yozing faktini yozing undan keyin hissiyotingizda nimaga asoslanib shu Şu, shu narsani e, aytib yuribsiz o'zizga o'zingiz asob sanlayapsizmi yoki e, ichingizdan chiqdimi shu narsa aytib ko'rdingizmi xafa bo'lishlaringizni oxiriga yetib ko'rdingizmi e, agar siz san aybdorsan axir men seni xotiningman axir men seni eringman axir men seni bolangman axir men seni onangman deb aytayotgan bo'lsangiz bu aytish emas bu ayblash agar men shunaqa bo'lishini xohlayman istayman yalinaman yolvoraman kutaman desangiz bu ham bu, bu. yechimemas faqatgina siz ə, qanaqa yashashni qanaqa bo'lsa sizni baxtli qilib balkim sizni qarshingizdagi inson ham o'zini talab va mana shu xafagarchilik bilan g'azab ichingizda yashayaptimi demak sizning ichingizda og'riq yashaydi og'riq esa har doim bir ehtiyojni qondirilishini isriq og'riq bu sizni rivojlanishingiz uchun o'sha yara bitib yarani o'rnida bir gul paydo bo'lishi uchun imkoniyat hurmatli aziz tinglovchim sizga mana shu sabrli matonatli virus koronavirus bir zayli ekan endi shunaqa holat bo'lib qolibdi o'sha kunlarda bir bilim bergim keldi xafa bo'lmang xafa bo'lmay turing man yana sizga bilim berishda davom etaman psixologigiz zemis ahmedovaman rahmat